Assalomu alaykum. Hurmatli aziz qarindoshlar, hammanglarning shu joy vaqt xayrli bo'lsin. Mening ismim Tug'luq Hamid, Shvetsiyaning poytaxti Stokgolmda yashayman. Men Shvetsiyaniki parlament oldida yolg'iz kishilik Xitoy bo'lgan norozilik namoyishimni boshlagani bir oyda eshib qoldi. Bugun 2021 yil 8-oyninki 4-kuni payshanba. Men Mening dadam Hamid Abdurahmon va opam Sadat Povdon uchun guvohlik qilmoqchi. Mening dadam Hamid Abdurahmon 1954-yilda 5-20 kun tug'ilgan. Ili oblastda telegraf idorasidan pensiyaga chiqqan. Opam bo'lsa Sadat Povdon 1956-yili 8-21-kuni tug'ilgan. Ili Fandiyan, ya'ni qatnash idorasidan burunqi shu yerdan pensiyaga chiqqan. Manasini chiqarib, kirgizib, bo'shab ketdi-ki, shuningga sal oldi keyinga o'tib qo'yapman. Shunday bo'lgan. Bular 2017-yili 1-oyning 27-kuni Eli oblastlik bexatarlik saqchilar tarmoq tarafidan tutib ketilib, Bo'zdagi turmada qonunsiz 2 yil tarbiyalashtirilgan. Uningdan keyin bo'lsa, yipiq holatda sot ichib, bularni og'zaki 18 yil kesib o'tgan. Bularninki kesib o'tishningki tibki sabab bo'lsa, birinchidan meni Shvetsiyada panohlik tilagan, shahada yashagan, qilib qolgan deyilgan. Ikkinchidan opam dadamni Turkiyaga borgan, o'g'li bilan ko'rashgan deb, shuning bilan birinchi qitimda 5 yillik kesilgan, undan keyin uni e'tiborga olmaymiz, bu bak oziq qoldi deb 2019-yilning 18-ninki o'ttirlarida shu tog'larimni chaqirtib, o'chaqda adamni kampir kirib ketdi-ki, Urumchida. Tog'larimga shu og'zaki o'qib berdi-ki. 18 yillik deb. Qarindoshlar, uyg'onaylik, ko'zimizni ochaylik. Guvohlik beraylik, ota-onalarimizga ega chiqaylik, qarindoshlarimizga ega chiqaylik. Sizning meningki ota-onamizga ega chiqqanimiz nurg'unlagan kampidagi qarindoshlarningki dardini anglatganimiz. Bu chatalliklarmi juda aqlli. Bular bizdan qancha yuz yil burun oldida. Siz bizniki nima demoqchi bo'layotganligimizni bular biladi. Asli bizdek irqiy qirg'inchilik uchirgan millat ko'chalarga to'kilib ketishimiz kerak. Mayli kimningki kirsin, mayli kimningki kirmasin. To'g'ri. Meningki ko'pchilikka bunday deyish nimam yo'q asli qoida bo'yicha. Menmo beshida shunday qo'rqib chiqmagandan keyin, shunday qo'rqib yuraversak, bular shu turmaning ichida shu oyoq ostib o'lib ketsa bo'ldi ekan. Shuningga qarindoshlar, undan keyin nimishga bular shunday kontrol qildi desam, men buningki xulosasini yechib chiqdim. Biz Yevropada turayotgan davlatlar asosligi xalqaro jinoiy ishlar sotiga tayyorlaydi. Bizni mandaqlik qilib videoga eplam, Londondagi epizodga olib tashlab berib, u degan balla meni tillashinglar mumkin, tillasanglar mayli. Uningga kim chiqmoqchi bo'lgan, uni qachonlikqa Xitoy tashqi ishlar ministri ayblaydi. Hatto u sotningki nima ahamiyati bor shu sotningki, bunday bir o'ylab beqinglar. O sotningki hech bir ahamiyati yo'q. U bir pensiyaga chiqqan zastatullar, advokatlar, qarlug'uvchilar shunday bir ochidi. Onun ahırsı naqşusul bilen ayaqlışıptı. Aşınınkinimi ködük bana resimleri keldi, bir sot degen bir nim bolamda, işte naqşusul bilen bolamda. Şununla bizni qaymaqtırıp, Xitoy jasusları teçidi Xitoyning iş becerivatqanlari. Şununla şundaq jiq guvohliklarimizni açtaq elib elib bermaydi Rusiyalarga. Mana sog'liq xudoyorlar eptirayotgan xalqaro jinoiy ishlar soti Xitoy a'zomiz nima bo'pti? Siz turayotgan davlat a'zosi bo'ldi-ku, sizningki ashaning puras bo'ldi salaytingizdan Xitoyni arzu qilsangiz bo'ldi. Unas qilib ketmaydi, uni bularni arxiviga tushda Xitoy hamon bir kun pochilindi. Shu chaqda sizning avlodlaringizga to'lam kelishi mumkin. Sizning avlodlaringizga iqtisodiy yordam kelishi mumkin. Balkim siz jismoniy va balkim boshqa jihatlarda qutuldiran bo'lsangiz. Kallamizni ishlataylik qarindoshlar. Yaponiyadan xeyli vaqt to'lam oldi-ku, texnika oldi. Xitoy to'lam oldi shu Nanjing qirg'inchilik uchun deb. Nanjing qirg'inchiligim rasmiy olganmi, Bongsandangning nimasiga ishongan oldi? Hech nima ishonga so'maydi. Amaylaqa tevsh oldi.
Yahudi devletimi Germandan alıdığı aşı Lidl degan açılgan supermarketlar tanla magazinmi aşı irqiy qirg'inchilikning nimasidan qilgan deb aşı mallarni azan dunyodikilardan kechirim so'ragan deb ochilgan magazinlarga shu amaliyotda Xitoy degan shu irqiy qirg'inchilikni to'sash uchunga vahshiy qirg'inchilik andaq mandaq deb hatto bu bizningki yahudilarnikidek emas latviyaliklarnikidek emas deb ana o'zininki odamlarni ishga kelib kirishib ketbardi qarindoshlar bu bizga kelgan zulm bu bizga kelgan dard alamni ilmi biz ko'tarib ketyapmiz ashunga sotga pul yig'ib bu deb xalqaro jinoiy ishlar soti desa hech kim bir kuchab qo'ymadi shunga kuchiganlar kuchildi xalq to'g'ri qilsa to'g'ri qilamiz yoshlar chiqyotidi bularni qo'llashimiz kerak o'tirib olganlar shu sahnada shu o'tirib olib shu texchi rol olib hozirgacha shuni qilayotganlar birinchi sabab shu mishadan ketgan yani desam shu g'ulchilar aramdan bo'lgandan keyin kasabtidan og'zini buzilib ketdi ama shunda bo'ldi uydagilarga uni hammasini bilib qolibdi fikam biz bildik bo'ldi voy ularning gapini qilmagina ular kinishkilik oyliklar o'zini sportiv kun dedi yana birisi bo'lsa meningki hissiyotimdan foydalanib meni buyoqqa qaqsoqlik qilgan anglasam dunyo uyg'ur qurultayining ichida ishga yig'in ichilibdi man qilpamakchidim bu aldirab ketib qoldi deb anangni guyning valisi 1,5 yil oldirmadim deb uni sarong'i chiqarib aytamiz ashta so'zlab qolavercha deb kimning guna kimningki tehi sarangmi o'ngmi kimning tehi kinishkilar chiqdi kim qandoq chiqdi uni oldirmay ko'rsa man qilpamakchidim oldirab ketibdi 1,5 yil oldimdan 1,5 yil sana ahmoq bo'ldim voy qaysingning ishini bilmayman manga beshimni og'ritmay quvoni setishadigan nervamga o'rlatmay yig'ini ichib ketibsa tehi voy u mundoq deb voy nacharlig'ingda sen dadangni hech kimga aytolmayapsan o'zing yetim holat qilib qolding hozir deysang qurultaychiliklarga sening og'iningni yiginingni ixrob qilgan bo'ldi gunohingni meyaring otgan bo'lsa o'rning tushib ketadi ular seni boshqarib o'ynaydi keyin demay desang yana adamning nervisi o'rlatmas bular qo'y daglikdek xitoyninki qo'yi asli mushlarga singan bor hozir menga shu narsani falonchi pulga setib beramsan deganlar bor maqsad nima mushni urush bular o'zining ichida yana baglik o'ynaydi buni tushirib yetib oni chiqarib oning to'piga chiqib pastga tushirib uni ashta qilib bir-birisining xotinlarining keyinda ishtlaylik bir-birining qo'ngini furapmadi ashunda o'tlagan qo'pqini aroqkash fashivoz buzuq xonim deb ketirganmiz ko'rdikqa davlat yig'inashdan deb haqni uyini buzib rasvochilik qilib bolalarni tirik yetim qoldirib avstraliyada yana birisi bor podoqchilik qilib degan maqola o'qib hayajonmay qoldi o'zingni tarixi qarab baqa kasmigan biznimening xitoy bilan yashagan nima nervamni o'rlatishmara kunda og'zimni sanhaq ichib borsa bog'u odamniki qaysingning tvga chiqsa qaysingni hukumat chiqirdi ama ismini demayman dunyo uyg'ur qurulti eng cho'ng arbobninki seninki akangning hadangninki patangninki cho'ng opangning ismini mayispagan mashtalashning kotibdek bo'lgan tushundingmi bir haftadan keyin seninki chiqdi aka menikini mushtaq qilib bersam bo'lmamdi man mushtaq bo'lsam bo'lmamdi desam nima ish qilsa rasvo bo'lib degan u do'lqin aysa u ro'shan abbos deganlar tosh etib o'ynaydigan xitoy tashlab qo'ydi bilan tillab o'ynaydi oqisab tish bo'lib ketbardi qarindoshlar man dedimku bularni ochmay qo'rqib ketayman qirimga man qo'ymayman deb oqisabdi jo'ngsanfoni kiyib olib choyni taxtayni ustiga to'kib qo'yib uyning ichida qirib galni haqning yalang'och rasmlarini kompyuterga tiqib olib xonimdan birini avatkizib manonda birini avatkizib mana shunday qiladi mana man tirik shoid yog'an deb baqsin birisi chiqib baqsin
Men qilib qo'y shuni, mana yezib pingincha avatpak degan hammasini ismini. Turibdi-ku WhatsApp'imda 1,5 yillikniki. Anan o'rlatmiz o'riltibdi, sarang'i chiqarib etimiz uni deb. Uzang sarang'i go'ylava, nervamni o'rlatishmara, ey. Qalpat tashlab. Ana va Sunjang og'ang chiqdi. Ashu Dunyo Uyg'ur qurultayidagi ashu bosh maslahatchi sizlarni eng Sunjangning rolini o'ynatdi, ashu eng oxirda hammangni olib o'ttirdi, eng oxirida o'zim dori ichib o'ldi. Qayshi degan dingib shaytonning kerak turgan. Bir nima desa hammada hujum qildi ekansizlar. Anda qilmanglar, bunda qilmanglar, anda demanglar, bunda demanglar deb. Butunlay uniki oqso'liq qarindoshlar hujum qildi ekan. Hammaga oqso'liqni tayinlayapsizlar. U Yaponiyadagi nima siyosiy o'zgarish qilib iptash etib yapiliq oqso'liqni tiklayapsizlar. Kanadada oqso'liq, Dunyo Uyg'ur qurultiyi oqso'liq. Bir nima desak, oqso'liqlar hujum qildi. Dunyo Uyg'ur qurultiyi hujum qildi. Va qanaqa qilamiz hamsa? Da'vatimiz-ku boshqa deyliklarnimi? Dunyo Uyg'ur qurultiyi ichida men demaganlarmi bor-ku? Qildim, dedim, sotqi chiqamsa, arzi qilamsa, nima ish qilsam, otamsa, chapamsa, mana men turibdimi? Tug'liq Hamid, uylab ketmadim. O'lishgan shunda ulug' tushdim birini ko'ribman. Eminov buvimiz tushimda paydo bo'libdi. Balam, Alloh sizga kuch-quvvat bersin. Menmi qasinib o'lgan zahar bilan siz nihoyat yaxshi ishlarni qilyapsiz. Sizni arvolar qo'g'daydi deb. Tush degan narsa bunday vaqtda o'rimaydi. Mening nimam qoldi ya, opam dadam tugdi, men bir pun g'uljidan bir pun pul akilalamdim. Akilanmayman. Opam dadam nada turmida. Adam qayerda? Adam teshidi ekan-ku deb. Nim bo'pti teshidi bo'lsa? Voy, inqilob quvvatqanlarniki, har inqilob quvvatqanlarniki savdo qilib yurdi-ku. Oqsovdan Urumchiga berib kelib, menga deb berdi-ku o'zi. Ey? Qaynandavda o'ynaydi-ku, opirib etib turmaga soladi deb qo'yib, opirib ashada. Yo'qitib bir mazgil nalarga opirib shu yerlar ishkalar o'ynab kelgandan lekin chiroyiga azroqli girimli qilib yo o'riqlagan bo'lib, yo birdan bo'lgan bo'lib chiqirdi. Xitoy o'zi bir yiligar changchilikash millat tutsa, sen haqmi changchilikash bo'lmay nima, ey? Amerikaning senatorlaridan tortib, manda galdan ilib qo'ygan butun O'rta Osiyo, ya'ni Afrikani qaziga tiqib atgan, Yevropadagi iqtisod ojiz davlatlar g'ing qilmas qilib qo'ygan Xitoy sen haqning 70 yil birga yashab, sen haqning to'mirini bilmamda. Efendim, men sizga deb qo'yay. Sani texi adam bilan ko'rsin deb ovminni o'ylashyapman. Siz ovminni o'ylashmadingiz? Siz meni adamni ovminga akab, meni akab, beyushtandirish to'g'rilarini yegizib, adam bilan ishimizni qilib yalangash holatda siz videoni tatqizib, o videoni kompyuterga qachlab, meni hech qanday zolim chiqolmasa, u degan bag'u qarang Xitoy istixborotiniki 90-yillarda amaldan qolgan o'yallari. Siz davrning oxiri qilib qolibsiz. Siz YouTube'da jiq narsalarni ko'ring. Sen bana işte yaxshilik qildigan odammi? Sen meni opirib, adam bilan yalang'och holatda, ochunda balkim bir dorilarni yegizib, zina qilgan holatda ashtaq ishlarni qilib, ularni iniki tortib, u yerga yolg'iz olmanga odamni kelamda. Helaqa ishga Xitoy keldi deganlar-chu. Ashlar yaxshi niyat bilan kelamda, apandim. Sizning yuragingiz ajoyib qardab ketdi. Siz ashu Zubayra xonimlarni ishga silib bir narsani aklalaydigan bo'lgandan keyin erkek qirg'inchilik uchrayotdi, azroq bo'lsin ichingiz og'rimamda Uyg'urga desam, mana degan kim u? Langtayda turib, o'tirib qo'lni chiqarib. Apandim, unutib qoldingizmi? Yaxshi, mening telefonga ovoz baka. Agar endi men bir hukumat bilan bir aloqa qilib qolsam, menda yerimda bir maxfiy kamera alan qilib ajoyib bo'ladingiz bor-ku, o'ylama. Yaxshi bor. Men texi adamning nervosini o'riltib, yig'ini ichib texi, azroqli ham 5-6 ay so'zilsa, sarangga chiqarib etimiz nervonga. Mening qo'limdagi o'ynaydigan kartning qaysini qilsam bilamsan? Sen menga kimni ish qilyapsan? Seni vaqo qara ko'rib kelganlar vaqt uxlanmay ikki ko'zing degan qop-qora dashungma bo'lib ketibsan. Meyarang ishki tal mo'midan, oppoq mo'midan ishkini qo'ysang, dashungma mushki qilib bo'ldi ekan saba. Nomus qilmay texi. Uyilib qolmasin bo'ldi-ku opang dadang deb ketganlar ham. Adamni akirib ketdi, odamni akirib ketish oson, chiqarish tez.
Chiqarishda so'z nima deb olasan meninkini? Nima deb yeysa? Nima deb xashlaysa? Nima deb xotinlaringga taqitsa pulingni ilib? Köt koy. Nervamni o'lt. Sen nervamni o'rlatma, Juma aka, men sana deb qo'yay. Men sana uncha-muncha loq emas, men dedim sana, men meyak chiqqan odam, men o'limdan qo'rqmayman, men gaplarni qotgan odam. Men qo'limdagi narsalar seni xalqaro jinoiy ishlar sotiga beraman, tushundingmi? Beralgina kuchim bor meniki. Dünya Uyg'ur qurultiyi sening qo'ling bilan og'dirilib ketadi, men sana dey. İmparatorluqqa atrofingdagi men atrofingdagi ishlarni demay texman Juma, men senga men go'sht toshayotgan yana bir mendan boshqa podaxchilik qilib yurgan. Shanda qo'sqim ko'pdi-da, berib ashu Manga kaltakni tiqib turgan ekansan va o'zingmi deysan, men ko't deb. Ha, menga keldi uchurlar. Ha, Ablikim İdris efendimmi? He. Qiziqadiki mening qo'limdagi narsaga seni necha qaytim o'rama deb o'rganmabdiki. Bo'z tan ambarlashgan bo'lsaq degandek boshqa yerlardan keldi ashta bir narsalar. Men o'rmayman aka seni. Seni Xudoyim o'rsin, mening qo'limdan ya keladi, ya uni davlatlar ya bosirib qo'yib turdi o'zining manfaati uchun. Ya qilmaydi. Alloh seninki baloyingni bersin. Alloh sening xotinlaringninki baloyini bersin, balaringning baloyini bersin. Hech qaysi ammangning va ya balalaringning baxti yo'q yoki taxti yo'q, işte so'razim falozak yurisa. Birisininki miyib, birisininki majruh, birisininki santimetrga to'shmaydi shu. Birisining ashmiz likanglashib qolgan go'ylay. Chiroyingga qarashib beqshay. Raflafla. Burnim bo'lsa, maningga hujum qildi, maningga hujum qildi. Herkesi de kapandım. Siz Uyghur halkından çıkıp kaçırım soran. Kaçırım sormuşsanız bu yazmalar bu neyse sizinki tarih bit. Siz aşı Aksu'daki, aş yezinizdeki yurtunuzun yüz kilolemsiz. Aşağıdaki Akkumul diyhallar yüz kilolemsiz. Aşı vatanımızdaki süyümlük halkımız yüz kilolemsiz. Aşı vatanımızdaki ziyaliler yüz kilolemsiz. Bekip çok atanınız yüz kilolemsiz. Millet yüz kilolemsiz. Dava yüz kilolemsiz. Mening ishimdan chiqdi bu achchiq. Mening opam dadam turmada. Hammush qurultayning ichidagi birisi mushtaq meni qildi. So'zlayman, haqqim bor, dadim bor. Hissiyotimni anglatmayman. Ya sen haqqa chiqib birli Zumrat Tursunning gap qilish shartmi? Birli Bilal Ibrohim Tursun Mirzo 4-5imiz bo'lib olganmi bu internetni? Bundan bo'lsa Zumrat Tursun shaykalarni chiqartib hujum qilyapti. Sening bu hujum qilgan nima seni? Qarab baqa o'zingning nima ish qilyaptingga yozmalarga Abduali oid degan bir ko'zi osmonda, bir ko'zi qasqanda talapatda dal show ishgan go'y. Laqva shu yozgan narsa qaranglar, mening dardim pasport zimin emas deb jo'latdi Xudoyim shunda. Dilyar Musaboyevdan 2012dan boshlab Müşta yazmalarını 2006'dan başlayıp yapıp kevatsa başka adam bo'ldi, bir adam bo'lsa ish kuchni tug'ib bo'ldi. Na Xitoyga tatib turgan. Mana shu ziyolilarninki, mashalchilarninki ideologiyasi. Bular men dedim-ku, ayrim rol o'ynaydi. Bular Jumho oilasi. Bular Xitoydan arilanmaydi. Ma'lum bir tatib qo'ygan kelib qolsin. Atimiz Xitoyni. Tatib qo'ygan kameraga. Shu, o'shanda kelishga boshlaydi o'shanda. Temidan chiqib borsa, temidan chiqatmadim. Men nachoqdan beri so'zlayotgan narsaning hammasi mushu doiraning ichida mening videorimni ko'rmaganlar, bir oylik videorimni to'liq ko'rish. Chiqibli hujum qildi, chiqibli hujum. Biz nimdab Dilyar hujum qilmaymiz? Biz nimdab Dilyar Musaboyevninki tashkilotning ichidagi bolalarni birini demaymiz. Hammasi o'qigan bolalar, yosh bolalar, iqtidorli bolalar, pokiz bolalar, axloqli bolalar. Biz nima deb Solih Xudoyorni demaymiz? Solih Xudoyorning pulga ko'ksi to'q, iqtisodiy manbasi yaxshi, vatan deb o'ylaydi, mustaqil deb o'ylaydi.
Biz nima deb ularni bir nima demaymiz? Qolgan qerkotlar hamma o'tirib olgan tushmaysa mansubingdan. Texi Xitoyga yaqinlar bilan voy Fushining kayni mushi chiqdi, mushining kayni ajushi chiqdi deb chiqsa hamma odamning nervisini o'raltib. Dayma qanaqa qilsa, tillasang tilla, eliqi bir necha obsharkalar var-ku top-toplarga taqib tillatadigan. Jiqaroq tillash bo'lsa, sen qancha jiqaroq tillasang, men kunda chiqib shuncha jiqaroq tillayman. Har xil yangiliklarni anglatdim. Bular o'zining ichidami o'mamas. Uyg'ur erkak qirg'inchilik uchratdi qarindoshlar. Ota-onamiz turmada qutqizishimiz kerak. Millat o'tning ichida qutqizishimiz kerak. Uyg'onishimiz kerak. Qo'limizdan kelgan barcha ishlarni qilishimiz kerak. Hargiz Xitoyningki chapinni meni Shi Jinpingni tillamadi deb. Bir Shi Jinping qilyapamda bu ishni, uningga maslahat berganlar va Xitoyli deymiz bo'ldi, shu Xitoyning ichiga kirdi. Bu xatmisni qilmagan g'urursiz millatniki qanchalik bir nimasi va ular gapirishning o'zi bir haqorat. Amerika o'zi yasaydi bu Xitoyni. O'sha virus o'ridi, mustaqil bo'lamiz. Bo'lmasaqmi cho'qim deyishimiz kerak. Mushunda holatdimi demasak, yana qachon demaymiz, mushta o'tib ketamdi. Taslim bo'ldikmi? Menimcha bu Shi Jinpingningki tushmay o'tag'ini yaxshi. Mushi Xitoyni o'zi o'riydi. Yana bir Xuyanbangdek birisi chiqiblar. Voy, biz xato qildik, bundoq deb, mayliq ziyolilarni chiqarib, yiliqi 8-yildagi yiliqi islatishigini chotgina yana ashta bir maymun o'yinini o'ynab, yana bir qilib uniki mavi teshidagi yiliqi rolyapotgan artistlar kirdi, huquq tutgan bo'lib, xalqni texmi zavalli qapret, texmi kunimizda soldi. Shi Jinping joyida o'tiraversin, Xitoy o'rilgicha o'tasi. Uchib kelsa, yumshoq qo'l bo'lsa, bo'lmaydi. Bularning niyatini ko'rdik biz. Bizni qirib yo'q qilatmoqchi. Mushular o'sha Xitoy hukumatiga o'sha yillarda shundaq 60-70 so'mdan oylik qilib ishlaganlar. 60 so'm, 70 so'm, 180 so'm, eng oxirida maoshi bir 4-5 ming so'mga chiqqan chaqda akirib ketdi. Endi bir turmushning qizig'ini ko'radigan chaqda. Bulardan bizga vafo kelmaydi. Maladimi vafo kelmaydi bizga. O'xshashamiz. Malad aningda yurga qara. Yoq deyishni bilish kerak, qarindoshlar. Damninki nervisini o'rratmasa o'riltib, to'y yo'q narsani muloyiz qilib o'tirgansan to'rda. To'g'ri? Chiqing dedi Zumrat adash. Qo'rqmang ukam dedi. Sizda bor narsa yetishmas, menda bor dedi. Deydi. Qo'llayma. Bizning adisda ko'rma. Siz uchun ukam meshakman kelma dedi. Amerikadan do'stlarni avatma dedi. Cho'ngdadan bor qo'rqmang dedi. Chiqma, so'zlayma. Menda borini chiqirma, haqda borini chiqirma. Kumbukumban qilib yetaman. Shunda gap qarindoshlar. Uyg'urlarningki ahvolimiz bak ichinishliq bizningki. Biz tirishmasak bo'lmaydi. O'lligirkin ajoyib odamlar baba qo'shib. Ajoyib shaklda tashkilotlar kirib olgan. Yili uni qilgan, yili buni qilgan, yili ishkir ketib qoldi universitetning ishlari bilan. Yili qaytib kelgan bo'ladi. Ajoyib ish qilib, nomussiz yili berib kitob chiqarib oldi, yili berib yana biznimni chiqarib oldi. Ashaydaqa yalang'och videolarni, rasmlarni bir chiqdi to'rga bir kuni. O'tirdi ana lekin. Axloq degan narsa yo'q aytiqi. O'zining eridan rozi bo'lmay yurganlar. Adamniki ish qilib sharma, ajoyib ish qilib, xudoyim tova. Eng esil Uyg'urlar ish qilib, eng axloqli, eng fazilatli ish qilib vatanni qoldimikin desa, chataldimi? Ne yaxshi akadlarimiz bor. Ish qilib, xudoyim tova deb bugilarga tova deysan, o'zi tovaga haqoratda qanday gap bu?
Odamniki nervisi o'rlimisi o'rlaydi. Oqshom shunda nervam o'rildi meniki. Aka, men sizga deb qo'yay. Qo'lingizda barni chiqiring. Buningga ter taraqshitmay. Men bar. Bo'lmasa qisib o'tirib, kunda meniki sizga qilayotgan duolarimni, duolarimni, tillarimni anglab, dashongma bo'lib o'tiravering. Davomli meshkiga qo'yib qo'ymam. Bo'lamdi? Bo'lmasa men siz qahman vintisini chingitqiningizdan men chingita olmayman sizni har yerdan. Menga ishingni qilay, nima ish qilsam qilmamsa, men abi egiz pashliq oyoqninki maya keldiga maya markalarni qansoch xatlarning nim bilan kelib sen nim bilan buyruq tushirgan u temalar kirmadim juma men ishimni ag'ritmag'ida sen diga hozir mening qo'limda arzimaydigan bir to'rt qaga so'ngning tutiysan sen bilan tang o'lima sening oilang bilan sening bolalaring bilan sening xotinlaring bilan biz u dunyoga tang ketimiz kelsak menga tehi tamog'ingizga diqqat qiling ukam rahmat tamog'imga diqqat qilaman egashkinimga diqqat qilma bu da mushu tamog'imga zahar samoq cho'g'allan tutimi uning ipini yeb qo'ydim uning nervisini o'riltib uyg'ur erkak qirg'inchilik kuchayotdi qarindoshlar shuningga ota-onalar ega chiqinglar boshqa hech nima qilolmasanglarmi haqiqiy tirish ay sifatida beringlar sali xudo yarga maxfiy bo'lsanglar bo'ldi yoshirin bo'lsanglar bo'ldi ana shu haqiqiy mana gollandiyaning darhaqiqiy haqiqiy u xitoy bo'lmish nim bo'pti xitoy mangu xitoy turamda siz arxivingizni qoldirib qo'ysin qarindoshlaringizga uni atugin jazo kesim kelgan chog'da bir osh qilg'ishingiz uchun oilangizga ki vatan qurilib qolsa yoki boshqa bir nimalardan bir yaxshiliklar kelib qolar iqtisodiy bir to'lamlar kelib qolar bo'pti qarindoshlar men chiqib ketdim unda ammanglar xudoyim omonat olsin